2 oyat. Kim shuni o'qib yursa debdilar, umri uzun bo'lar ekan. Hayoti barakali bo'lar ekan. Qarzi bo'lsa najot berar ekan. Xor bo'lsa aziz bo'lar ekan. Kambag'al bo'lsa boy bo'lar ekan. Kasal bo'lsa Alloh shifo berar ekan. Hammasi bizda bor. Hammamizga kerak. Bir odam debdilar, yoshi 70 yoshida shuni eshitib qolibdi, shuni savobini. Mana shu savobini 70 yoshga kirganda o'qish kerak deb o'qiverar ekan har kuni. Yoshi 120 ga kiribdi. 120 ga kiribdi. Bir kun uxlab qoptilar, tushlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kirib, "Ey falonchi, sen qachongacha bizdan qochib yurasan, kel endi" debdilar. O'ylabdilarki, uyg'onsa tush ekan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu oyatni to'xtat deyaptilar shekilli, deb bir kun o'qimabdi. O'qimagan kuni Azroil alayhissalom kelib jonini olgan ekan. Kitob aytayaptilarki, 50 yil o'qidi mana shu odam. 70 ga kirib 120 ga kirguncha o'qidi. 50 yil Surai Tavbadagi 2 oyatni o'qidi. 50 yilning ichida juda ko'p ibodat qildi deyapti. Biz ham bugun o'qishni boshlasak, hamma ishimizda najot. Eng rohatlisi muhtaram jamoa 2 oyat. Kim shuni o'qib yursa debdilar, umri uzun bo'lar ekan. Hayoti barakali bo'lar ekan. Qarzi bo'lsa najot berar ekan. Xor bo'lsa aziz bo'lar ekan. Kambag'al bo'lsa boy bo'lar ekan. Kasal bo'lsa Alloh shifo berar ekan. Hammasi bizda bor. Hammamizga kerak. Bir odam debdilar, yoshi 70 yoshida shuni eshitib qolibdi, shuni savobini. Mana shu savobini 70 yoshga kirganda o'qish kerak deb o'qiverar ekan har kuni. Yoshi 120 ga kiribdi. 120 ga kiribdi. Bir kun uxlab qoptilar, tushlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kirib, "Ey falonchi, sen qachongacha bizdan qochib yurasan, kel endi" debdilar. O'ylabdilarki, uyg'onsa tush ekan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu oyatni to'xtat deyaptilar shekilli, deb bir kun o'qimabdi. O'qimagan kuni Azroil alayhissalom kelib jonini olgan ekan. Kitob aytayaptilarki, 50 yil o'qidi mana shu odam. 70 ga kirib 120 ga kirguncha o'qidi. 50 yil Surai Tavbadagi 2 oyatni o'qidi. 50 yilning ichida juda ko'p ibodat qildi deyapti. Biz ham bugun o'qishni boshlasak, hamma ishimizda najot. Eng rohatlisi muhtaram jamoa.